Bugun biz Toshkent bilan gaplashdik. Naushniklarni taqib olib, ertalabki badan tarbiyani qilib, ozgina demokratiya ham qilib, o'z kelajagimiz uchun ovoz berdik. Bu qisqa qilib aytganda, keling sizga endi yaxshiroq hikoya qilib beramiz. Ertalabdan xor bo'yida har xil odamlar yig'ildi. Granitning ustiga naushniklar terib qo'yishgan ekan. Biz ham ikkitasini oldikda, taqib eshitsak, Toshkent degan bir kishi o'zini tarixini hikoya qilib ketdi. Necha yillardan buyon unda odamlar yashagani, qancha millatlar uni ko'chalarida birga ahil hayot kechirgani haqida so'zladi. O'zini har xil ko'chalaridan aylantirib, Ikkinchi jahon urushida qancha odamlarga boshpana bergani, unda yashovchi xalqni ko'rsatgan mardligi haqida gapirdi. Madaniy hayotidagi yulduzchalar, panorama va ilhom teatrlari haqida so'zlab berdi. Toshkent deganda Paxtakor klubi eslanishi va albatta yoddan chiqmas Paxtakor 79 tragediyasi haqida eslandi. Paxtakor stadioni yonida biz ikki guruhga, shaxmatchi va futbolchilar guruhlariga bo'linib, bir yugurib ko'rdik. To'g'rirog'i boshqalar yugurishdi, biz esa operatorlik qildik. Kimga mazza? Mana shu o'rdaklarga mazza. Harakat ham qilishgani yo'q. Oqimga qo'shilib olib ketishyapti. Knyaz Nikolay Romanovning saroyi yonidan o'tganimizda uning Peterburgga akasiga yozgan xati o'qib eshittirildi. Zamonaviy Toshkent tarixidagi yana bir katta tragediya 1966-yildagi zilzila haqida ham to'xtaldi va albatta Sharof Rashidovning qilgan ulug' ishlari eslandi. Undan tashqari sayr davomida ismsiz qahramonlar, ya'ni oddiy toshkentliklarning oddiy hayoti, umr yo'llari haqida audio spektakllar eshitdik. Sayrimiz Lotte mehmonxonasining terrasasida tugadi. Ajoyib taassurotlar uchun Gavarit Toshkent loyihasiga tashakkur aytamiz. Ularning Instagram linklarini video tagida qoldiramiz. Hozircha faqat rus va ingliz tillarida mavjud. Yaqin kelajakda o'zbek tilini ham qo'shish rejalashtirilgan.